Quloq ham kirib ketibdimi? Shu qo'lni kim tigi yomonda? Uf, jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. I ana qo'rqmas kelyapti. Bakir, iting nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. Qo'shni domkrat yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. Qanaqa domkrat? Almashtiring. Bo'ldi, rahmat. Qo'shni, qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni bar shinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. Yamalarnichi ko'rdim, nimasida o'tib ketadi. Omma yomonini ishlatyapsiz ekanda.